Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Oldingi sonlarimiz birida fosforli o'g'itlarni laboratoriyaga bergandik, esingizda bo'lsa, va uni javoblari chiqdi. Ancha kech chiqdi, lekin chiqdi. Tekshirtirish narxi ham sal qimmatroq ekan. Har bitta o'g'itni 9 ta namuni bergandik. 1,200,000 so'mdan tekshirdi. Narxini ham aytib qo'ying. Kim tekshirtiraman desa. Va mana bu qo'shni mamlakatning o'g'iti yomon chiqmadi, yaxshi chiqdi. Mahalliy o'g'itlarimizdan biri va Rossiya o'g'itlari. Shuningdek, yana ikkita mahalliy o'g'itimiz bor. Ularni qoplari yo'q edi, fermerlar o'zi bergandi. Bularni nimaga bekitib qo'ydik? Bu ishlab chiqaruvchilar bilan biz aloqaga chiqa olmadik va ruxsatini ola olmadik qo'yishga. Lekin mana Rossiya o'g'itlari ruxsat berishdi qo'yishga. Shu Rossiya fosforli o'g'itlari va bularni biz sizlarga ko'rsatyapmiz namunasini. Hammasi deyarli shu qopida yozib qanday bo'lsa o'shanday chiqdi. Faqat 12 yillik fosforli o'g'iti 0,5% kam chiqdi, lekin bu ham qopida yozilgan. 51, 52 plus minus 1 degan 51,5% fosfor chiqdi, 13% azot chiqdi. Biz o'zimiz uchun tanlab olganimiz diamoniy fosfat bo'ldi. Diamoniy fosfat tanladik. Nimagaligini aytib beraman. Bu mana 46 yozilgan, 47% chiqdi. 18 35 ga 47 chiqdi. Qopida 46 yozilgan, 46 plus minus 1 yozilgan. Buni erish darajasi va o'zlashtirish darajasi ancha yuqori ekan boshqa o'g'itlarga qaraganda. Va yana aytib o'tishimiz kerak, bitta mahalliy o'g'itimiz ancha past chiqdi. Ya'ni o'zi 17% yozilgan bo'lsa 5% chiqdi. Boshqa yana bitta o'g'itimiz o'sha 17% chiqish kerak bo'lgan, u 17% chiqdi. Diamoniy fosfatni tanlaganimiz bizning yerlarimiz ishqoriy va bizning yerlarimizga mos bo'lar ekan, hamda keyingi yilga ham misol ortib qolgan fosfor keyingi yilga ham o'zlashtiradigan darajada tushar ekan. Boshqa fosforli o'g'itlar bo'lsa, dalaga solganingizda bu yil o'simlik o'zlashtirdi, bo'lmasa keyingi yil o'simlik o'zlashtira olmaydigan formaga o'tib qolar ekan va hech qanaqa foydasi yo'q ekan. Va ikkinchi sababi 120 kilo solsa yetar ekan bug'doyga. Boshqa fosforli o'g'itlarni 250-300 kilodan solsangiz, buni biz 120 kilo soldik. Uni alohida video qo'ydik. Keyingi videosida ketma-ket qo'yamiz bu videoni, ko'rishingiz mumkin va bug'doyga albatta kuzatib boramiz holatini. Endi undan oldingi videoda shu fosforli o'g'itlarni laboratoriyaga qo'yganda eng ko'p layk yiqqan ishtirokchiga bir qop amofos va'da qilgandik. Va'damizni bajaramiz. Xudo xolasa 26-28 noyabr kunlari Toshkentda O'zbek Expo markazida ko'rgazma davomida seminarlarimiz bo'ladi. O'sha yerda sizga bir qop amofos bor, xudo xolasa. Shu sizning izohingiz eng ko'p layk yig'ibdi. Va kelsangiz bir qop amofos bilan qo'shimcha yana sizga yana ham sovg'alarimiz bor. Albatta kelasiz va undan tashqari mana shu videoyimizga ham kimning izohi eng ko'p layk yig'sa 26-28 noyabr kunlari seminarlarimiz davomida kelsanglar, unga ham bir qop amofos beramiz. Ko'rgazma bo'ladi. Ko'rgazmada 6 xil mavzuda, ya'ni seminarlar bo'ladi. Juda ham qiziq. Seminarlar mavzusini yana videolarda alohida yoritib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videomiz shu bug'doy ekish jarayoni bo'yicha bo'ladi. Albatta bug'doyimizni ekib bo'ldik, lekin videoni qilib qo'yganmiz. O'tib ko'rsanglar bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting.